Shavkat Mirziyoyev Rossiyaga borishni rejalashtirmoqda. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Rossiyaga tashrif buyurishni rejalashtirmoqda. Davlat rahbarining xorijga safariga tayyorgarlik ko'rish masalasi investitsiyalar va tashqi savdo vaziri Sardor Umurzoqov raisligida o'tkazilgan yig'ilishda muhokama qilindi. Tegishli idoralar va vazirliklar rahbarlari Rossiya Federatsiyasiga yuqori darajadagi tashrifga tayyorgarlik ko'rishda yuqori rentabellik va milliy iqtisodiyotning kompleks rivojlanishi uchun ahamiyatli yangi loyihaviy takliflarni tayyorlash maqsadini ilgari surgan holda o'zlariga asosiy vazifalarni belgilab oldilar, deyiladi Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi xabarida. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizning sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda xurtlarini yo'qotib, 10-15 kg ga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kg yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Putin: G'arbning kuni bitayapti. G'arb yetakchiligi o'z bayoniga yetayotgani hech kimga sir emas. Bugungi kunda samarali xalqaro tashkilotni Hindiston va Xitoysiz tasavvur qilib bo'lmaydi, deb bayonot qildi Rossiya prezidenti Vladimir Putin. O'ylaymanki, bugungi kunda hech kimga sir emas, prezident Makron ham yaqinda buni ta'kidladi. G'arb yetakchiligi bayoniga yetmoqda, deb bayonot qildi Putin Sharqiy iqtisodiy forum yalpi majlisida. Rossiya yetakchisi so'zlariga ko'ra, u bugungi kunda Hindiston va Xitoysiz faoliyat yuritayotgan samarali xalqaro tashkilotni xayoliga ham keltira olmaydi. Eslatib o'tamiz, 5-chi Sharqiy iqtisodiy forum Vladivostokda 4-6 sentyabr kunlari bo'lib o'tmoqda. Rossiya Zavodniy xalqaro axborot agentligi Sharqiy iqtisodiy forum bosh axborot hamkoridir. YouTube 170 million dollarlik jarimaga tortildi. 4 sentyabr kuni Google kompaniyasiga tegishli YouTube video hostingi foydalanuvchilar ma'lumotlarini yig'ishda yo'l qo'ygan qoida buzarliklar uchun 170 million dollar miqdorida jarimaga tortildi. Bu haqda Associated Press axborot agentligi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, video hosting 13 yoshdan kichik foydalanuvchilar haqida ularning ota-onasi roziligisiz ma'lumotlar to'plagan. Bu esa AQSh qonunlariga zid. YouTube'ga nisbatan tergov olib borgan AQSh Federal savdo komissiyasi qaroriga ko'ra, video hosting 136 million dollarni jarima tarzida, yana 34 million dollarni Nyu-York shtatiga to'laydi. Ayni vaqtda ushbu jarima Google va unga tegishli servislarga solingan eng yirik jarima hisoblanadi.